Sala, koşun işte. Dur Murat ha. Bol kapta çıkınca oynaydı yani. Uruştu mu sonra? Birena! Don. Finish! Bronte. Tepila diye bana mı boydun? Abra reke, tepsi gol reke. Daniel.
Ha berib qo'ydilar yo. Bismillah. Oy maşallah. Hop. Hop. Dubayda bugungi navbatdagi sport o'yinimiz futbol o'ynayapmiz. Xo'p, menni emas, mennidan sal kattaroq. 7 tadagi, 9 tadagi o'zi 7 ta o'ynayapti shekilli. Xo'p. Hozir bitta komandani yutdik. Ikkinchisini yutib qo'ydik. Yana davom etamiz. Brzo tutur. Mana. Durun içiş, durun kezini. Mana bunu berdin hangi? Uşlab körin ya şimdi bitti mi şaka? Yalas. Ben geldim, buruş yeriydi. Kaçı var, kaçı? Kaçı, smile, kaçı? Oh! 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 Oh!
ketdi biz bilan o'ynaydi. Ikkita komanda kim ketadi biz bilan? Yo, mana shu to'yni o'ynaymizmi? Yo, ikkita poli olingan. Ikkita poli olingan. O'ynay olingan. Oybemish, oybemish, oybe, oybe. Tarola ketdi. Yar poli bo'lsa-da, o'ynaymi? Bo'lsa-da. Yo'q, mana shuni o'ynaymiz. Mana shu yaxshi bo'ldi-da, lekin poli olingan. Poli olingan. Qizib qoldi. Mana mana shuni o'ynaydi, desam, mana shuni o'ynaydi. Ya shetda o'ynayveramiz. Qiziqarsiz bo'lib qoladi lekin nari. Qayerga? Darik poliga. Kim telefonu bu? Bilmiyorum kimniki. Maske koyup koyuşken. Chiqarib yuborishdi-ku? Yo'q. Men chiqib ketdi deb o'ylayman. Bu bamda minusi bor ekanmi? Lekin fikrlar bor bu. Qattiq-ku? Qattiq. Yiqilib. Muzey bu. Tomda charchagansan. Ha?
Oh, maşallah. İnşallah. Vay maşallah. Arap'ta rota olması buydu. Vay maşallah. Let's go.
Hozir birini ola. Ketdi mana. O! Pepe. O! Bosh buna. Voy! Zo'r bo'ldi, zo'r, zo'r. Yaxshi. Ustoz o'zlari. O! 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 Hozircha ustoz jamoasi yetishyapti. Bir o'nga. Voy mashallah. Mashallah. O. Şekin, biz beyim alalım, bismillah. Oha, bismillah. Oha! Yes! Oha! 2-0. Yakşı. Ustaz camaları. Ozaç 2-0.
G'alaba bizda bo'ldi. Bor gap yo'q. Brat, zo'r, zo'r. Eng yaxshi o'yinchi darvozabon. Rostdan ham-da. Bu mana qanaqa olib chiqdi. Isoizni gol bo'shadi, lekin maro. Isoiz. Qo'shdi-da. Kiver. Va alaykum assalom va rahmatullohi taolo va barakatuh. Vay maşallah. Yaxşı, kaç kaç kaç. Kettis, kettis. Kettis. Usta. Vay maşallah. Oh. Malades. Kayt, kayt. Amadami, kayt. Vay maşallah. Ver tez öreken ha. Ustaz Aziz. Bismillah. Kaç durayım bırak. Rukayem geldi. Dalli dalli. Beka dalli. Dur. Saat 22:49. Ketti bana. Ne yapıyor? Oha. Bismillah. Bismillah. Hop! Ay! Ketti bana. Ber kesti. Oha. Oh. Oh. Şimdi ha? Kim tepu de? Bilmiyorum. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
bo'lmoq. Nima ay tur o'qiganmiz, he? Ochiq. Ochiq qo'y bo'ldi, nafas ochiq. Mana dor yozdim, kamin o'zlari o'qiganlar. Ha? Kamin to'xtat. Ha? Demo. Baqırma jinni. İbrahim kiriyotdimi? Ha? Dubaydamiz, kutyapmiz, keldi. Yo ketishimiz poylayotgan bo'lsa, aytamiz qachon ketishimiz. Ishani ko'rsatmoqchimi? Ha, issiq futbol ko'rsam. Kelmaydi bundan ko'ra. 10 kundan beri ketdamiz. Mana Oy sen yakınlaşma, kim oldu gibi yakınlaşma. Sen ki yarın doğmasın. Kolu ha? Çarıklamışım ben sen. Ha? Çarıklamışım. Gapirma deb aytdilar. Gol. Ha, gol emas. Ha, gol. Ha, gol emas. Gol. Aytdim, ha, okay. Mana komandani tempin dashi bordi. Tempin. Telefonni qotdi, telefon o'chib qoldi. Oy. Gol maşallah. Yaxşı bergan. Gol in. Endi gol. Endi gol. Endi gol. Varataga gapirlik. İşte ben bolay qatti tepar. Qatarele. Yine. Vay maşallah. Ameli bitti de şeyleri yüklesene. Köme yaptılar he. Yetti bana. Ой, машалла! Похлопаем. Ори, а куда он тут оптимизм?
3 hozircha. Yo, qalamas. 3. Qo'yib, Assalomu alaykum. Toza shtraf, toza. Hey, hey kam. Shtraf dedim, shtraf. Yaxshi ekan. Bitta.
Qovasizlar. Qolyapsizlar shekilli. To'r uchga. To'r. To'r bo'ldimi? To'r to'r emasmi? Ishtirof beraylik endi. Ishtirofni bu tomonga berish kerak. Nima haqida kelyapti bu yerda? Yo, yarim soat o'ynaladi. Yutgan komanda nar komanda bilan o'ynaydi. Zor. Ya tepkin yaxshi. Tepkin yaxshi. Ko'zingizga ketardi. Va. Keda. Bari bari bari. Garish. Atul bos. Yaxshi, yugur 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 oxirga ku yugur yugur bor borile borile yoyla qochina iz yopila bor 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 gol vop zor zor yaxshi debdi lekin. Yaxshi zo'r. Mana o'yinchilarni qaytamiz, zashita qaytamiz o'yinchilar.